Assalomu alaykum, chorva muxlislari, Chorva Plus kanalining a'zolari. Bugun 19 fevral, hafta kuniga payshanba. Biz G'o'rimsaroydagi chorva bozoriga keldik. Bu Pop tumanida joylashgan, payshanba kunlari bo'ladi. Nech pul bo'pti ekan? Evet, qaytdimi? Bularchi? 18. 18. Nargischi aka? Egasi aytma, 18. Menimcha shu bo'g'oz ham shekilli. Nech pul bo'pti? Sotilmadi. Sotilmadi. Buchi sotildimi? Qancha bo'ldi? Bu ham sotilmadi. Qancha bo'ldi aka? 17. O, ena bola qancha bo'pti? Ha, nima deysiz aka? Ha, bo'ldi. Like bosib turinglar. Keyingisini so'raymiz. Ash ena bolam bilan men qoldik-da. Bilganlar aytsin. Kommentga yozinglar. Nech pul bo'pti aka bu? 10 million 600 ga bermadi aka. 10 million 600 ga berilmay qaytibdi. Chiroyli g'unajin ekan lekin. O, nech puldan bo'ldi aka? Qancha? 4 dan. Hammasining narxi bir xil, 4 dan. Qo'chqorlar. Mana shuni so'raylikchi. Qancha bo'ldi sigir? Qancha bo'pti dedi? 24 dedimi? 24. O aka. Yaxshimisiz aka? Assalomu alaykum. Tuzukmisiz? Echkilar qanchadan bo'ldi aka? Ikkovi 2,5. Ikkovi 2,5. Jup 2,5, 1 million. 1ga 1,5, ha, bo'ldi. 1,5 million bunisi, bunisi 1 million. Jup 2,5 million bo'libdi. Buqani so'raymiz, qancha bo'pti ekan? 13 million 600. Ye, assalomu alaykum. Tuzukmisiz? Qancha bo'ldi bular? Qaytdi. Qanchadan qaytdi? 5,5 dan. Bo'g'oz ekan a? Aka, sigir qancha bo'ldi? Qanchadan qaytdi? 22 dan qaytdi. Yo, noto'g'ri eshitdimmi? Oldingizmi aka buni? Qaytdimi? Qanchadan qaytdi? 15 dan qaytibdi. Olinib bo'lindi betlari. Nech pulga olindi aka bu? 10 million 200. Qisir bo'yi 1.10 zo'rg'a. Nech pulga olindi aka? Qanchadan qaytdi? 9 dan. Ey uka, yaxshimisan? Charchamay, sog' salomat. Pauza qilib turamiz, sigirlar chiqquncha mollar to'g'rirog'i. 18 million 700 ming. Birinchi tug'ish, birinchisimi, ikkinchisimi ekan? Birinchisi, yonidagi. Yonidagi birinchisi. Aka, echki qancha bo'ldi? 1 million 900. 1 million 900. O, buqa qancha bo'pti? Buqa qancha bo'pti? 16,5 dan qaytibdi. Narigini bila olmadik, ulgurmadik. Ulgurgan joyimizgacha aytib boraveramiz. Akalar, qo'ldan kelgancha faqat sizlar uchun bu xizmatlar. Obunachilar uchun. Aka, nech pulga oldingiz? 22 ga. Nech pulga olindi? 4 million. Bo'g'oz. Qanchaga olinibdi bu? Bilmadingizmi? O, nech pul bo'pti, shep? 17 million. Bo'g'oz. 17 million. Bular qanchadan bo'pti? Egasi qani? Kelsinchi. Qanchadan bo'pti? 17,5. O, sigirlar qanchadan bo'ldi aka? O aka, qancha dedingiz? 47 million. Jupi 47 million. Yo, bo'ldi, bo'ldi. Bemalol. Haligilar so'raylikchi. Nech puldan bo'pti aka bular? Bilmayman egasi uni. 7 milliondan dedi. 7 milliondan. Bular uzunroq ekanda. Haliginda olib chiqib ketyapti shunaqalar, bundan ham enliroqdi. 6 million 700 shunaqa qilib. Xo'rozlarni Xo'rozlarda ham oyga hadi qo'y. Aka, qanchaga oldingiz mana xo'rozni? Bunday so'ygani 45 mingga. Bechora so'yilib ketadimi endi shunday chiroyli xo'roz? 145 mingga oldingizmi? Qo'ydan jicha qimmat, haligi arzon ekan xolos, a? Aka, nechi pulga oldingiz yo qaytdimi? Qanchada? Aka? O aka, qanchadan qaytdi? Shuni ham qiziqda. Sir aka. Nechi pulga oldingiz? 13,5? 15,5, ha? Ha. 13,5 dedimi? Qancha bo'ldi bular? Ketib bo'ldi, hali aytgan gap. Ye. Bozorda aka boryapti. Aka, nechi puldan olinibdi? 7,5 ga. Jupi 7,5, buchi? 5 million 150. 5 million 150. Kettiga mana dona chaqiryapti. Bo'g'oz. Bular yosh hali, tusoq deyiladi. Aka, qancha bo'ldi bu? Qaytdi, qanchadan qaytdi? 11 dan qaytdi. Unajin 11 dan qaytdi. Lekin yaxshi narxga yetib qolgan ekan. Chorva Plus qaysi biri onasi buni? Onasi yo'q, yetim. Qanchaga oldingiz? 5 million 800. Va bu takami, bu sarkami? Bilmadim. Qanchaga olinibdi? Bilmaysiz. Ha, qancha bo'lyapti shunaqalar narxi aka, bilmaysizmi? Shuni narxi bilib olganimizda zo'r ish bo'lardi-yu. Ichkariga kirib hozir echkilarni ham alohida so'rab chiqaman. Aka, qanchaga oldingiz yo qaytdimi? Eshitilmadi. Yo xohlashmadi. Qaytdimi, olindimi? Qancha? O, nechi pul bo'ldi aka echkilar? Yo qaytdimi? Ikkalasi 1 milliondan. Bu qanchaga olindi mana shu? Aka, 50 mingdan, 100 mingdan so'yib olishdi. 100 mingdan so'yib olishgan. Mana shuni o'zi, ha? Ha, yana bittasi turuvdi-yu, mana bu kattachi. O, bularichi, bularni ham aytib endi. 1 million 850 ming. Yana bola. Narigi oqi 100 mingdan so'yib olishgan. Aka, qanchadan olindi bular? 5 million 51. 5 millionga 5 million 100. Yuring ketdik aka. Yo'q, yana oshib qolganmi? Olindimi, qaytdimi aka bular? Qancha qildi mana kattalarini? 7,5 milliondan. Ha, hamma ham to'g'risini aytmayapti. Olindimi aka? Sotildi. Qanchaga? Bo'g'ozmi bu? 7 oylik bo'g'oz 18 million. Где-то ikkinchilariga Bu boshliq. Olaverish kerak, kirib aylanib. Ha. Kirib aylanib qanchaga olindi? Qo'chqor. Qancha? 3,5. 3,5 million. Aka, oldingizmi? Qancha bo'ldi? Qancha? Qancha bo'ldi jupi? 40 million dedi. Jup 40 million, lekin men simmental u boshqa. Agar adashmagan bo'lsam. Yana kutamiz. Aka, qancha bo'pti? 4 bo'ldi, 4. 4 million. Qani turishini ko'rsataylikchi. Bo'g'oz ekan-a? Bo'g'oz, bo'g'oz. 4 million. O, siz nechi pulga oldingiz? Ko'rsatilmadi. 38 bo'ldi. 38 deyishdi, lekin qo'yda o'zi ko'rindimi, ko'rinmadimi bilmadim men. Ana kelyapti. Nechi pulga olindi? Shep. Qanchadan? 14,5 dan? Uni ajinam zo'r ekanda lekin. Korobka uni ajin ekan. Qanchaga olindi shep? 17? 17 ga olinibdi. Oho, birortasini narxini aytib yuboring, aka, bularni. Yo'q, a? Shuncha narxini qanday aytadi? Olindimi, aka? Qaytibdi bo'g'oz. Sotilmabdi. Qanchaga olindi, aka? 17 million. Bu. Kameraga tushib qoldingiz, aka, rosa. Mushni tushdingiz, aka, kameraga lekin. Va buqa qancha bo'ldi? Qanchadan qaytdi? 24. 24 dan qaytibdi. Qo'chqarch aka, qo'y qancha bo'ldi, qo'y? Qanchaga oldingiz? 4 million 200. Sotildimi bu yana bola? Yo'q. Sotilmadimi? Qanchadan qaytdi asr? 22,5. Shu где-то birinchisi ham bo'lsa kerak turishidan. Ammo bolani zo'r beribdi. Salkam o'zida. O, amaki, qanchaga oldingiz? Qanchadan qaytdi? Jupi 9 dan qaytibdi mana. Bitta katta sigirmi, bilmayman. Ha, g'unajin ekan. Nech pul bo'pti? Qaytyapti. Qanchadan qaytdi? 21. 21.6 dan qaytibdi. Voy, yaxshimisiz? Sotilmadimi? Qancha narx qildi? 28 ga berilmadimi? Qancha suti bor? 10 litr bor. Bolasi g'unajinmi, buqami? Bolasi buqa. Idishi zo'r ekan lekin. Aka, qo'ylarni qanchadan oldingiz? Qaytardingizmi? Chorva plus. O, buqa qancha bo'ldi, ukalar? Sotilmadimi, qaytdimi? Echkini so'ralmay qoldik. Aka, sotildimi, qaytdimi? Qanchaga? 22,5. Nechinchi tug'ishi bu? Xo'p, 3. Bolasi xunajin ekan. Bolasi xunajin. Sotildimi bu? Qanchaga? Buni oldik, aka. Qanchaga oldingiz? 13,5 ga. Bola xunajin ekan-a? Bola xunajin 13,5 ga olinibdi. Arzon. Qaytdimi bular yo? Qaysi qanchaga aytib yuboring? 23 million 400. Hammasi. Hammasi 23 million 400. 13 ta o'zi. 13 ta o'zi mana ovoz, ha? Nasiya. Yo, qancha bo'ldi bu qadar, aka? Yo, bu qancha nech pul bo'ldi? 17,5. 17,5, ana shu olani 17,5 ga olibdi. Bular olindimi, qaytdimi, aka? Qanchaga? 10 million 600. 10 million 600 ga olinibdi. Qo'chqorlar. Semiz. 10 million 600. Chiqaramiz bugun. Ha, mana nima deysiz, aka? Mana obunachilarga, musofirdagilarga bir narsa deb qo'ying. Mol bozor mana yaxshi, narx-navolar. Mana Zo'r. ham keldi, ro'za Ramazonlar bilan. Hammaga muborak bo'lsin, ha? Ro'za Ramazon muborak bo'lsin, aka. Sabr toqat bersin. Yashang. Ham ishlaringga omad. Salomat bo'ling. Ismim Zokirjon. Omad. Ham bo'lmay. Aka, salomat bo'ling. O, qo'chqor qancha bo'ldi? 5,5. Buchi bu qancha bo'pti? Bo'g'oz ekan, ha? 14,5. Necha oylik dedi? 7 oylik. Tekshirtirdingizmi? O'tdi, 7 oylik. Ha, bu Yaxshi, salomat bo'ling. Chorva plus. Salomat bo'linglar, akalar.